Oliy Majlis Senati kengashining navbatdagi majlisida davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ovqatlanishni tashkil etish tizimidagi muammolarni o'rganish bo'yicha ishchi guruh qoldira turgan vazifalar ko'rib chiqildi. Mavzu haqida muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Xabaringiz bor, 2017-yilda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan maktabgacha ta'lim vazirligi tashkil etildi. So'nggi yillarda amalga oshirilgan ko'plab ishlarning natijasi bugungi kunga kelib ko'rinmoqda. Xususan 2017-yilda respublika bo'yicha jami 5211 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat yuritgan bo'lsa, bugungi kunga kelib ularning soni 28012 tani tashkil etmoqda. Mazkur muassasalarda bola qamrovi 708 ming nafardan qariyb 2 million nafarga, ya'ni 69.4% yetdi. 2022 yil 1 yanvar holatiga mamlakatimizda 6300 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat ko'rsatib, ularda 1 million 276 ming bola qamrab olingan. Bu raqamlar ortida katta mehnat yotibdi, biroq bu katta mas'uliyat hamdir. Xususan, maktabgacha ta'lim tashkilotlarida, ayniqsa davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida sog'lom ovqatlanishni tashkil etish g'oyasi muhim masala. Tan olish kerak, ovqatlanishni tashkil etishning outsourcing usuliga o'tilishi qator jiddiy kamchiliklarga ega ekanligini ko'rsatdi. Senat raisi tizimdagi yutuqlar bilan birga bu jihatlarni ham sanab o'tdi. Masalan, ularni nazorat qilish mexanizmlari to'liq ishlab chiqilmagan. Shuningdek, ovqatlantirish tizimida inson omilining yuqoriligi korrupsiyaning rivojlanishiga sabab bo'lmoqda. Oliy Majlis Senat bu masalaga darhol o'zini demak munosabatini bildirdi. Shundan kelib chiqib davlat rahbariga demak axborot kiritildi. O'sha axborotga binoan davlat rahbarining topshiriq ko'rsatmasiga binoan hozir mana ishchi guruhi biz tuzdik. Vazirliklar, idoralar, Vazirlar Mahkamasining vakillari bilan ishtirokida va o'sha ishchi guruh endi o'sha maktabgacha ta'lim muassasalarida ovqatlantirish, ovqat tayyorlash jarayonini yagona konsepsiyasini ishlab chiqish, yagona mexanizmini kerak bo'lsa qonunchilikka o'zgartirishlar kiritish, kerak bo'lsa yangi normativlar ishlab chiqish bo'yicha ishchi guruh qisqa muddatlarda o'zini taklif tavsiyalarini berishligi topshirildi hozirgi yig'ilishda. O'z o'rnida mazkur muassasalar yuzasidan mutasaddi vazirlik va idoralar rahbarlarining axborotlari ham eshitildi. Yig'ilishda qayd etilgan muammolardan kelib chiqib tahliliy materiallar tayyorlash zarur ekanligi qayd etildi va unda o'z aksini topishi lozim bo'lgan ma'lumotlar yuzasidan tegishli vazirlik va idoralarga topshiriqlar berildi. Ushbu muammolarni yechimiga qaratilgan takliflar aytib o'tildi. Bu demak birinchisi o'sha ushbu tizimda outsourcing tizim usulini ustidan nazorat qiladigan alohida organda tuzilmasini belgilash. Shu bilan birgalikda oziq-ovqat tayyorlanadigan qator muassasalarni texnik sozligini ko'rib chiqish, ularni zamonaviy tibbiy uskunalar bilan ta'minotini ta'minlash kabi bir qator takliflar berildi. Ushbu takliflar respublika darajadagi ishchi guruhlari o'rtasida yana muhokama bo'lib, to'g'ri ovqatlanish davlat dasturini qabul qilishga imkoniyat yaratiladi. Bundan tashqari Senatning fan, ta'lim va sog'liq saqlash masalalari qo'mitasida ishchi guruhi yig'ilishlarini tashkil etish va uni o'tkazish hamda mazkur ishchi guruh maktabgacha ta'lim vazirligi bilan birgalikda 10 kun muddatda umumlashtirilgan tahliliy ma'lumotlarni Vazirlar Mahkamasi bilan kelishilgan holda Oliy Majlis Senatiga kiritish zarurligi belgilandi.